Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz, ko'rib turganlaringizdek, vokzal yanında bo'ladi. Yanımıza keladigan bo'lsak, hurmatli yurtdoshlar, Jaloliddin haykali, Shavat kanalini bo'yi bo'ladi. Bu yanımıza kelsak, Manej Ranch universitet bo'ladi bu yanımız. Bu yanımıza keladigan bo'lsak, hurmatli yurtdoshlar, vokzal bo'ladi. Zo'r mestada, mestasini umuman gap bo'lishi mumkin emas. Bu yanımız demir yo'l banisa bo'ladi. Sho'rimizda ikki xonali euro remont joyimiz sotuvga chiqdi. Barcha jihozlari bilan zudlik bilan arzon narxda esa joyimizni ichki qismi bilan tanishib chiqamiz, hurmatli yurtdoshlar. Ketdik. Hurmatli yurtdoshlar, 4-qavatimizga yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek, shu xonadonimiz bo'ladi. Eshiklarimiz yaxshi rossiyskiy ajoyib qalin eshikdan bo'ladi. Dumzo'r. Bismillahirrahmanirrahim deb xonadonimizga giramiz. Girgan yerimiz, ko'rib turganlaringizdek, oyoq tagimiz laminat pol bo'ladi. И gilamlar tashalgan super moshli oboylardan ajoyibından, yaxshisidan urib qo'yibdilar. Joyimizga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Joyimizni o'zi ikki xonali bo'ladi, lekin to'rt xonali etib zatilgan, kvadrati katta bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, bu yerni bilsangizlar, кирпичный dom bo'ladi. Yine girish joyimizni ko'rsatib o'tamiz. Joyimizga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib etib remont etib qo'yibdilar. Yine girish qismimiz eshiklaridan alohida o'zlaringiz baho beraverasizlar. Mana yashalmagan joy kerak deb so'rab yuradingizlar yine. Remontdan chiqqan paket, hech kim yashamagan joyimizda narx ham zo'r narxda, hurmatli yurtdoshlar. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib. Esa joyimizni bir yandan donishtirib boraveramiz. Bismillahirrahmanirrahim deb o'ngdan boshlaymiz. Girgan yerimiz прихожка zonamiz ajoyib etib zo'r bo'lib turibdi. Bu yerimiz ham chiroyli etib chiqargan ekanlar. Joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Так. Bu yerimizda tualet, vanna alohida bo'ladi. Shu yerdan ham e'tibor etinglar. Ko'p odam mendan tualet, vannasi alohida bo'lsin deb so'rab yuradilar кирпичный domdan. Oyoq tiylarimiz kafel, da patologiga kafel qilingan, ajoyibından, yaxshisidan, sifatlisidan, untozidan ham qimmat xilisidan qo'yganlar. Aristollarimiz bor, ko'rib turganlaringizdek, ajoyibından, yaxshisidan qo'yganlar. Bu yerimiz tualetimiz bo'ladi. Eshiklarimiz ham, ko'rib turganlaringizdek, yaxshi sifatli original eshiklardan qo'yilgan, hurmatli yurtdoshlar. Bu yerimiz esa sanuzelimiz bo'ladi. Sanuzelimiz ham, ko'rib turganlaringizdek, oyoq tiylarimiz kafel, da patologidan kafel qilingan, ajoyibından, yaxshisidan qo'yilgan. Vannamiz paket, hurmatli yurtdoshlar. Hech narsada ishlamagan, bir kun ham odam yashamagan, hurmatli yurtdoshlar. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib bo'lib turibdi. Bu yerimiz esa spalnimiz bo'ladi. Spalnimiz ham, ko'rib turganlaringizdek, oboylari chiroyli, yaxshi sifatli zamonaviy oboylardan qilingan. Oppoq bo'lib turibdi. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Oyoq tiyimiz laminat pol, gilamlar tashalgan. Jaluzi perdalar qo'yilgan, konditsionerimiz LG ishlab turibdi, paket. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Ajoyib, tavsiya beraman. Olinglar, joyimiz arzon narxda. Akfa ayna issiqqina bo'lib turibdi. Gaz, svet, suvdan umuman muammosi yo'q. Hurmatli yurtdoshlar va aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, sizlarga tavsiya etaman. Yaxshi joylarni sizlar uchun chiqarib turibman. Like, подписка bo'lib qo'yinglar kanalimizga yangi bo'lsangizlar. Bu yerimiz zalimiz bo'ladi. Zalimizni eshigini ham, ko'rib turganlaringizdek, ajoyibından, yaxshi sifatli ilinib ochiladigan zamoklari bor. Yine ko'rib tursa, eshiklarimizda gap bo'lishi mumkin emas. Esa zalimiz kattaligini o'zlaringiz bir baho berasizlar. Hovli joyini zali deyin zalimiz. Keng tushgan, balandlik ham baland. Oboyi, gilamlari tashalgan, hech kim yashamagan, perdalarimiz yaxshisidan, sifatlisidan qo'ygan. Lyustralarimiz yaxshisidan qo'yib o'tilgan. Bu yerimizda так, отопления si bor, issiqqina bo'lib turibdi joyimiz. Yine to'g'ri kelib, faqat kiyim boshlangiz, ko'rpa to'shaklaringizga kelib yashab beraverasizlar, hurmatli yurtdoshlar. Joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Tavsiya beramiz. Zo'r narxda toza joy, ning joylar kamdan kam chiqadi. Yine ajoyib. Bu yerimizdan bir xonadon, e'tibor qilinglar. Keng tushgan yerimiz yine. Bu yerimizdan bir xonadon, bemalol угол qo'yib, shu yerimizda o'tirib, choy ichadigan aytib, mehmon kutadigan aytib qo'ysangizlar bo'ladi yine. Yine kuxnyamizga alohida mehr berilgan. Sababi kuxnya mebellarimiz yaxshi sifatlisidan, ajoyibından qo'yilgan yine. Ajoyib etib bezatilgan. Ixchamligini aytib, zo'r olib turibdi. Vitochkalarimiz bor, Vestaniki firmasinikinden. Gaz plitamiz eng oxirgi zamonaviy, hali ishlatilmagan paket gaz plita, hurmatli yurtdoshlar. Кухня mebellar ham paket. Akva ayna bo'ladi. Ko'rib o'tganlaringizdek, bu yerimizda ham yana bir xonasi bor, hurmatli yurtdoshlar. Bu xonasini ham alohida детский комната bo'ladi. Bu yerimizda ham bemalol bir yosh bolalaringiz bo'lsa, bir kota olsa, televizor qo'yib bersangizlar, shu yerda darsini tanlab, shu yerda yotib turaveradi. Yine ajoyib bo'lib turibdi yine. Dim zo'r. Madım yoqda zudlik bilan bam arzon narxda sotiladi. Tavsiya beraman. Olib qolinglar. Nin joylar kamdan kam chiqadi. Kengligini qarang, girish yerimizni dim zo'r. Ikki xona, lekin to'rt xona balodim bo'lib turibdi, ajoyib bo'lib. Tavsiya beramiz. Joyimizning narxina keladigan bo'lsak, hurmatli yurtdoshlar, joyimizning narxi zudlik bilan 385 million so'm, hurmatli yurtdoshlar. Ustunda ozgina kelishib beriladi. Ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaveringlar. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shuning joy so'rab bergan donish bilishlarga tashakkur qo'yinglar, hurmatli yurtdoshlar. Joyimiz kredit asosidan sotiladi.